Uzun marketda qo'ylar muddatli to'lovga sotila boshladi. Gap shundaki, O'zbekiston marketplace'lari yana barchani hayratda qoldirdi. Endilikda ilovalar orqali faqat telefon, maishiy texnika yoki kiyim emas, balki tirik qo'y ham xarid qilish mumkin bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, ayrim platformalarda qo'ylar muddatli to'lov asosida sotuvga chiqarilgan. Eng qiziq tomoni, xaridorlar qo'yning vaznini ham tanlay oladi. Hozirda 40, 45, 50 va 55 kilogramli qo'ylar taklif qilinayotgani aytilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda esa foydalanuvchilar bu holatni hazil aralash, kiyim tanlagandek qo'y tanlashda muhokama qilmoqda. Shuningdek, qo'ylarni yetkazib berish xizmati ham mavjudligi aytilmoqda. Shu sababli ushbu yangilik internet foydalanuvchilari orasida katta qiziqish uyg'otgan. Ayrimlar buni zamonaviy va qulay xizmat deb baholayotgan bo'lsa, boshqalar marketplace'larda tirik hayvon sotilishi juda noodatiy holat ekanini aytmoqda. Hozircha ushbu xizmat qanchalik ommalashishi noma'lum. Biroq bu mavzu ijtimoiy tarmoqlarda eng ko'p muhokama qilinayotgan yangiliklardan biriga aylangan. Ushbu xabarni barcha tanishingiz bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'sh, siz marketplace orqali tirik qo'y sotilishiga qanday qaraysiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Poytaxtdagi eng dolzarb voqealar va muhokamalarga sabab bo'layotgan yangiliklarni toshkentliklarga Motor kanalida kuzatib boring.